Biz oilaviy dam olish uchun o'rmon ichidagi bir mehmonxonaga bordik. Mehmonxona oldida juda chiroyli, manzarali ko'l bor edi. Ota-onam baliq ovlash uchun o'sha ko'l tomonga ketishdi. Men esa mehmonxonaning derazasidan ularni kuzatib turardim. Bir payt to'satdan o'rmon ichida g'alati bir narsaga ko'zim tushdi. U odamga o'xshardi, lekin bo'yi juda uzun va juda qo'rqinchli edi. Hayratdan qotib qoldim. Ota-onamni ogohlantirmoqchi bo'ldim, lekin ular meni eshitmadi. Keyinroq ular qaytib kelishgach, hammasini aytib berdim. Onam unchalik ishonmadi, lekin otam juda g'amgin bo'lib qoldi. O'sha yerda men bir do'stim bilan tanishib qoldim va unga ham bo'lgan voqeani aytib berdim. U menga shunday dedi: "Bu yerga kelgan ko'p bolalar shunaqa maxluqni ko'rganini aytishadi." U mendan o'sha narsaning rasmini chizib berishimni so'radi. Men chizib berganimdan keyin u juda g'alati bo'lib qoldi. Boshqa bolalardan ham so'raganimda, ular ham xuddi shu rasmdagi maxluqni chizib berishgan, dedi u. Kechqurun xonamda yotganimda birdan deraza oldida o'sha odamni ko'rdim. Dahshat. Uning yuzi yo'q edi. U menga qarab qo'lini cho'zdi. Shu payt otam oshxona pichog'i bilan xonamga yugurib kirib keldi va meni o'sha maxluqdan qutqarib qoldi. Keyin biz tezda uyga qaytdik. Uyga kelganimizdan keyin otam menga bir rasm ko'rsatdi. "Bu meni singlim chizgan", dedi u. U ham senga o'xshab bir maxluqni ko'rganini aytgandi. Rasmga qaradim. Dahshat. Rasmda chizilgan maxluq men ko'rgan maxluqning aynan o'zi edi.